Uçta davlatdan uçta odan maqtan aykon ekan. Nemis aytdi ki biz ani King Kong depti bilet şu noqan ki katta depti 100-ci etajga depti qoylunu çözsa depti qoylu 100-ci etajga yetadi depti. Ki Amerikalı gaytdi bu xoynaka depti biz ani King Kong depti. Qoylunu çözsa depti kosmosgacha yetadi. Jupiter bilan Marsda o'yna bitiradi qoylu bilan depti. Keyin o'zbek Amerikalıga chiqib aytaykon emish bu xoynaka depti silani depti King Kong ikkita shardi depti planeta deb o'yna bitiribdi depti o'sha ikkita shar depti. Biz hani King Kong'un turmuğu böyledi. Değirmiş. Uçta davlattan, uçta odam yanamaktan aykon ekan. Kim bir tasayt aykon ekan, biz aga depti, usta ola şunu okan ki zür depti. Şuna mostu boşlasak depti, birinci yanvar aga depti. Dekabr 31'i geçe depti, mostu taklayımız ucu depti, moşunla moska yürüydü depti. Kiyin Rus gaytdi bu xoynaka depti biz adepti 1 yanvarga depti katta balnitsani boşlasak depti 6 oydan keyin depti balnitsaga kasallanib davolanib chiqib ketaveradi. O'zbek aytdi bu silaniki vapshe hech nima-ku debdi. Biz adepti dushanba kuni debdi araq zavodni boshlasak qurishdi debdi. Shanba bozor kuni уже hamma mas bo'lib yotgan bo'ladi dermish. Uchta davlat yana musobaqa o'ynayotgan ekan. Kim debdi? 1 yoshiga araqni ichib, o'rmonga borib, ayiq bilan salomalik qilib kelib, it talabgacha mashani qissa debdi, o'shanga birinchi o'rinlikni beramiz debdi. Keyin nemis boshlabdi ichishdi. Bir butulka, ikki butulka içipti, nemiz ölüp qoldi, qaytib turolmayken. Ruski boşlabdi. 10 butulka içipti, uyam turolmayken, ölüp qolibdi, yıkılıp qolibdi. O'zbek boşlabdi. 1 yaşlik araqni içip, dabdirab o'rmonga ketdi. 1 soatdan keyin o'zbek qaytib kelayotgan ekan. Hamma joyi qirilgan, hamma joyi shilingan, ko'kargan, hamma joyi. Keyin kelib, 3-chi shartim, Masha bilan salomalik qilish kerak edi. Qani Masha dermiş. Katta saltanatlı poşosu karar çıkarıptı. Kim depti? Bir satıl suğudu 100-ci etajgacha depti. Asbobu bilan olup çıksa depti. Uşanga kızımını, saltanatımını bir aman deyip karar çıkarıptı. Bunu uçta davlattan uçta odam eşitip gelipti. Nemiz satılını asbobu gildiripti. 20-ci etajga borup ölüpti. Kiyin ekspertler bu öyle gidi tekşiriptiler. Tekşirsala 20-ci etajga çıkkanca satıl depti. Asbobunu galofkasını kırıp qon ketib debdi nemis o'ldi deb yozilgan ekan. Keyin rus asbobiga satilni ildiribdi, chiqibdi 50-chi etajga borib rus ham o'libdi. Ekspertlar kelib rusni o'ligini ham tekshirishni boshlabdilar. Bu ham xuddi shunday bo'lgan ekan. 50-chi etajga satil galofkasini qirib, qonab, qon ketdi deb yozilgan ekan. Keyin o'zbek satilni asbobiga ildiribdi, chiqib ketibdi. Chiqib ketib 99-chi etajga borib o'libdi. Keyin ekspertlar kelib o'likni tekshirib, ekspert natijasi yozilgan ekan. 99-chi etajgacha chiqqan satilni simi uzilib ketib, ishonasiga qattiq jism tegib o'lgan deb yozilgan emish. Uchta davlatdan uchta odam sporlashibdi. Kim debdi mushukka qalampirni yedirsa debdi, o'shanga birinchi o'rinlikni beramiz debdi. Nemis shartta turibdi, mushuk dog'ziga qalampir tashabdi, mushuk majbur bo'lib yebdi. O'zbek turibdi, san debdi buni majbur qilib yedirding, bu yemoqchi emas edi bu narsani debdi. Sanga debdi birinchi o'rinlik yo'q. Sraz keyin ruski turibdi. Ruski go'shga qalampirni surtibdi, pishakka tashabdi. Pishak uni ham yebdi. Keyin o'zbek aytdi, san debdi buni debdi. Buni mushuk debdi, dobrovolni yemadi, san buni debdi, allab yedirding debdi. Sanga debdi ham birinchi o'rinlik yo'q debdi. Keyin o'zbek turib qalampirni mushukni ko'tiga surtibdi. Mushuk baqirib, kutini yalab yeykon ekan o'shani. Ana ko'rdizlami debdi. Ham xursand bo'lib, ham qo'shiq aytib yopdi dermish. Uchta davlatdan uchta odam Afrikani issiq joylariga borib, shunoqanki suvsab ketibdi, nima qilishini bilmay bitta katta ko'lni topibdilar Afrikaga. Ko'lni yoniga tabletchka yozilgan ekan. Kim kirsa debdi, tishlang'oz tumsoq bor. U debdi kirgan odamni sunnati qiladi, sunnati bo'lgan odam debdi ovozi pasayib chiqadi debdi. Shunday rus o'zini ushlolmay ko'lga kirib ketibdi. Ko'lga kirib ketib 5 minutdan keyin ovozi pas-pas chiqayotgan ekan. Bular so'rabdi, qanday desa, yaxshi, normalmi debdi. Keyin beri qarab o'tirgan nemis ham o'zini ushlolmay baribir suvga kiribdi, suvsab ketgan nemis. U ham biladi 10 minutdan keyin chiqayotgan ekan, qanday desalar, normalmi debdi bu ham biladi. Ovozi pas-pas chiqayotgan, sunnati bo'lib chiqibdi. Keyin o'zimizda o'tirgan o'zbek bilan nima qilishini bilmay bu ham suvsab ketgan qarab o'tirib baribir suvga kiribdi. 5 minutdan keyin tumsoq chiqayotgan ekan. Akalar kimni kirgizsizlar? Bu odam mani o'zimni sunnat qilib yubordi-ku. Dermish tumsoq nemis bilan.
aviakompaniyaga ishga kirish uchun nemis, ruski, o'zbek ishga kirmoqchi ekan. Nemisdan so'raygan ekanlar, "Nachi yildan bezin ishlaysiz?" debdi. "Keyin 5 yildan bezin ishlayman" debdi. "Osmonga uchaman, 5 yildan bezin hammasi chotka uchganman" debdi. "Qancha oylik olmoqchisiz?" debdi. "3000 so'm oylik olmoqchiman" debdi. "1000 so'm menga, 1000 so'm xotinimga, 1000 so'm strahovkaga" debdi. Keyin ruski kiribdi. Ruskiga aytgan ekan, "Nachi yildan bezin uchasiz?" debdi. "Aytdi, 3 yildan bezin uchaman" debdi. "Qancha oylik olmoqchisiz?" debdi. "6000" debdi. "2000 menga, 2000 xotinimga, 2000 strahovkaga" debdi. Keyin o'zbek kiribdi. O'zbekdan so'raygan ekanlar, "Siz nachi yildan bezin uchasiz?" debdi. "Man" debdi, "vobshe uchmayman" debdi. "Lekin oylik olmoqchiman" debdi. "9000 so'm" debdi. "3000 menga" debdi, "3000 nachanlikka" debdi. Keyin nachanlik turib aytayotgan emish, "Kim uchadi bo'lmasa" desa, o'zbek nima dermish? "3000 so'mni nemisga beramiz, nemis roziki uchishga, uchaveradi o'sha" dermish. Hammaga alangali salom, yoqqan bo'lsa like bosing. Agar sizda yangi qiziq latifa anekdotlar bo'lsa, kommentariyga yozing. Biz o'qib chiqarishga harakat qilamiz. Podcast kanalimizni bosing. Esingizdan chiqmasin. Eng yangi